E'tibor beramiz, akalar, bizlar navbatdagi заказ imizni olib qo'ygan, detal ko'rishinglar mumkin. Mana shu holatga kelib qolgan, suvda ishlaydigan qanaqadir nasos ehtiyot, plastik ehtiyot qismi ekan, sinib qoldi. Qayerdan olamiz? Albatta, bunaqa запчасть lar bozorda sotilmaydi. Bizani servisda mana shunga o'xshash topilmaydigan, sinib qolgan plastmassa detallar yasab beradi. Mana, ko'rishinglar mumkin yasash jarayonida. Xullas, konstruktorimiz buni millimetrlargacha bizga aniqlikda modellashtirgan va mustahkam plastmassadan yasagan. Mana, ko'rishinglar mumkin, anchagina mustahkam plastmassadan yasab bergan, birga bir kopiyalangan. Bundan ikki dona yasab berganmiz. Xullas, bizani servisda, bilasizlar, istalgan turdagi plastmassa detallar yasab beriladi. Shunga o'xshash xizmat turlari kerak bo'ladigan bo'lsa, Uchta Print Mastersga aloqaga chiqaverasizlar. E'tibor beramiz, akalar, bizlar navbatdagi заказ imizni olib qo'ygan, detal ko'rishinglar mumkin. Mana shu holatga kelib qolgan, suvda ishlaydigan qanaqadir nasos ehtiyot, plastik ehtiyot qismi ekan, sinib qoldi. Qayerdan olamiz? Albatta, bunaqa запчасть lar bozorda sotilmaydi. Bizani servisda mana shunga o'xshash topilmaydigan, sinib qolgan plastmassa detallar yasab beradi. Mana, ko'rishinglar mumkin yasash jarayonida. Xullas, konstruktorimiz buni millimetrlargacha bizga aniqlikda modellashtirgan va mustahkam plastmassadan yasagan. Mana, ko'rishinglar mumkin, anchagina mustahkam plastmassadan yasab bergan, birga bir kopiyalangan. Bundan ikki dona yasab berganmiz. Xullas, bizani servisda, bilasizlar, istalgan turdagi plastmassa detallar yasab beriladi. Shunga o'xshash xizmat turlari kerak bo'ladigan bo'lsa, Uchta Print Mastersga aloqaga chiqaverasizlar.